Assalomu alaykum. Endilikda tezlikni me'yoridan oshirganlarni qayd etuvchi maxsus kameralar orqali aholi punktlaridan tashqarida qaysi turdagi transport vositasiga qanday yuqori cheklangan tezlikda harakatlanishiga ruxsat berilganligiga qarab jarimalar qo'llanilishi amaliyotga tatbiq etiladi. Hozir birinchi navbatda yo'l harakati qoidalarining 79-bandida belgilangan talablarni yetkazib o'tamiz. Mazkur bandga ko'ra, aholi punktlaridan tashqarida yengil avtomobillarga va ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan oshmaydigan yuk avtomobillariga tezlikni soatiga 100 km dan oshirmasdan, shaharlararo qatnaydigan avtobuslarga va mikroavtobuslarga tezlikni soatiga 90 km dan oshirmasdan, boshqa avtobuslar, tirkamali yengil avtomobillar, mototsikllar, ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillariga tezlikni soatiga 80 km dan oshirmasdan, tirkamali yuk avtomobillariga tezlikni soatiga 70 km dan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat berilishi belgilangan. Endilikda aholi punktlaridan tashqarida transport vositalarining turiga qarab tezlik bilan bog'liq jarimalar qanday tartibda qo'llanilishini yengil avtomobil hamda yuk avtomobillarini solishtirgan holda tushuntiraman. Aholi punktidan tashqarida yengil avtomobilga soatiga 100 km cheklangan tezlikda harakatlanishga ruxsat berilgan. Agarda haydovchi qoidani buzib soatiga 110 km tezlikda harakatlanadigan bo'lsa, ushbu tezlikdan 5 km soat chegirib tashlanadi va haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-3-moddasi 1-qism tartibida, ya'ni ruxsat etilgan tezlikdan 20 km dan ko'p bo'lmagan miqdorda oshirib yuborganligi bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobar miqdorida jarima qo'llanilishi mumkin. Aholi punktidan tashqarida ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillariga soatiga 80 km cheklangan tezlikda harakatlanishga ruxsat berilgan. Agarda ushbu yuk avtomobilining haydovchisi ham soatiga 110 km tezlikda harakatlanadigan bo'lsa, mazkur haydovchidan ham 5 km soat tezlik chegirib tashlanadi va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-3-moddasi 2-qism tartibida, ya'ni ruxsat etilgan tezlikdan 20 km dan ko'p bo'lgan miqdorda tezlikni oshirib yuborganligi bo'yicha bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobar miqdorida jarima qo'llanilishi mumkin. Xuddi shuningdek, avtobuslar, mikroavtobuslar, mototsikllar, tirkamali yengil avtomobillar, tirkamali yuk avtomobillarga qanday tezlikda harakatlanishga ruxsat etilganligiga qarab, ushbu ruxsat etilgan tezlikdan qancha miqdorda oshirganligi bo'yicha jarimalar qo'llanilishi mumkin. Barcha haydovchilardan yo'llarda tezlikni me'yoridan oshirmasdan ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.